Music.com تقديم إدارة. Qadriyet bolsa ularning hurmatini qo'ygin joyiga Qadriyet bolsa ularning hurmatini qo'ygin joyiga bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga onang borida uchib yurasan yulduzlarni quchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Onang borida uchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan dunyoga u rostanam qo'lning kiri qo'yma mehr moli dunyoga u rostanam qo'lning kiri qo'xcha uysang nasib etmag'ay agar ular og'risa dili onang borida uchib yurasan yulduzlarni quchib yurasan yulduzlarni quchib yurasan onang borida uchib yurasan yulduzlarni quchib yurasan assalomu alaykum azizlarim allo kayfiyatda davom etamiz biz daxb etamiz yana bir aziz insonimiz ruhiyoramizni xursand qilamiz farzandlari opa singillari kelinlari va moskvada yurgan yaqinlari nomlaridan ketdik azizlar Assalomu alaykum, hurmatli onajonlarim, assalomu alaykum, opalarim, singillarim, barchangizga bugun chiroyli kun muborak bo'lsin.
Allah kelgan hamroh bo'lsin deb. Ruqiyonajon, siz bo'lsangiz kelgan. Tug'ilgan kunlarim muborak bo'lsin. Kimning oldiga keldim? Farzandlarimga. Hop, yana kimni o'ylaysiz? Yaqinlarim. Ko'pchilik bizda. Albatta, juda ko'pchilik ekansizlar, bir mahalla desam ham bo'ladi. Bugun farzandlaringiz. Opa singillaringiz, kelinlaringiz va albatta Moskvadagi eng yaqin azizlaringiz nomlaridan sizni xursand qilish uchun keldim. Onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlarni hamisha ko'rib yuring. Kushlaringiz joyingiz hech qachon dardni ko'rmasin. Dilingizdagi niyatlaringiz birma-bir ijobat bo'lishini Allohdan so'rab bir tilakdoshman onajon. Bugungi mana shunday chiroyli kuningizda sizni xursand qilish vazifasi bizga yuklatildi va albatta biz sizni xursand qilishga harakat qilamiz. Onajon, Allohim kimga qancha umr beradi bilmadi bu mana bergan omadi. Faqat baxtiyorlik sizni hech qachon hech vaqt tark etmasin mehribonkiram. Sizni bu yerga kelganimizga aytishdi. Mehribon ona, mehribon umringdosh, mehribon opa. Hech kimga hech qachon ozor bermagan, hech kimni ko'nglini ranjitmagan aziz mehribon. O kishi mana shunday kunlarga loyiq, balki bundan ortig'iga loyiq. Biz u kishini juda-juda yaxshi ko'ramiz. Hech qachon dard ko'rmasliklarini Allohdan so'raymiz deya sizni yaxshi ko'ruvchi farzandlaringiz oldidan onajonim mana shu Qur'on kalomni sizga taqdim etaman. Albatta qarsa qilib sadosi ostida mikrofonni oching. sochib qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman hayotidan yangi sahifa ochib onamni eng baxtli ayol qilaman quvonch elchilari turar yo'l poylab yuragim tubiga mehrini joylab hammadan ham ko'proq asrab avaylab onamni Çıroyli
gülüm siz ona. Men çökaman karşıngizde tüz. Aziz menge siz bosken her iz. Dünyadaki en yakşı insan bu siz. En çıraylı gülüm siz ona. Baktımda doima bor bo'ling ona deya. Onajonim uchun xushbo'y gulni ham taqdim etamiz. Marhamat. Thank you.
Sen